Bugün muhim o'yinda g'alaba qozondik. Hozir bizaga har bir o'yin finalga teng. Yigitlarga yana bir bor katta rahmat. O'yinga kelayotgan bo'lsak, reja asosida o'tayotdi. Biz ko'proq to'pni nazorat qilishga harakat qildik. Raqibni to'psiz qoldirishimiz kerak edi. Va raqibni qarshi hujumlarga tayyor turishimiz kerak edi. Birinchi bo'limda reja asosida o'tayotdi. Ikkinchi bo'lim boshlanganda ozgina bilmadim, xotirjamlikka berildikmi? Pasayish bo'ldi ozgina o'yinimizda. Va o'sha natijasida himoyamizda konsentratsiyani diqqatni yo'qotgandan keyin raqib darvozamizga gol urdi. Shunga qaramasdan yigitlarimiz ancha ko'p golga to'xtatgan vaziyatlar yaratdi. O'yinda ikkinchi bo'limda ham oldiroq g'alabani hal qilib qo'ysak bo'lardi. Yaratilgan, afsus yaratilgan vaziyatlardan umumli foydalana olmadik. Shunga qaramasdan yana bir bor aytaman, yigitlarimizga katta rahmat. Xarakter ko'rsatdi. O'zingiz bilasizlar, futbol 90 minut o'ynaladi va oxirgi daqiqalarda g'alabani naqd qilib qo'ydik. Negadir legioner futbolchilar kuchidan samarali foydalanilmayapti. 5 daqiqa qolganda boyagi braziliyalik o'yinchi salovga tushirdi. Odatda zamina o'yinchi almashtirish o'yinni bir yarim soat oldin bo'lmaydimi axir? Yutadigan jamoa zamina qiladi 5 minut qolganda. Yo, endi vaziyatga qarab nimalarni zaminalarni qilamiz, chunki ungacha o'zlaringiz guvoh bo'ldinglar. Ko'proq hujum o'tkazdik. Prosta umumli foydalana olmadik. Oxirida 5 minut qolganda almashtirdik. Hujum chizig'ida, ayniqsa hujum chizig'ida almashtirib o'z natijasini berdi. O'zlaringiz agar ko'rgan bo'lsanglar, birinchi to'pga, havoda to'pga Lima kurashib boshi bilan yaxshi o'ynadi va o'sha natijasidan keyin Husniddin Aliqulov yana bir bor muhim gollardan birini urdi. Bugungi chempionatda masofaga o'tgan o'yinlarda yoki liga chempionatida ko'rsatgan o'yinlarni ko'rsatgan allaqachon chempion bo'lgan bo'lardi. E'tibor beryapsizmi samarali jamoa bilan yuribsiz? Oybek Bozorov, Norchayev, Akmal Mazgavoy, Sherzod Nasrullayevlar o'tgan o'yinlarda yoki liga chempionatida o'ynagan o'yinda 50%ini ham o'ynamayapti. Nima ular yo yulduzlik kasaliga yo'liqdimi yo ularga qandaydir jismoniy to'liqish bormi yo nima sabab shu? Yo, manimcha shu o'zlaringiz guvohsizlar, mana shu siz ta'kidlab o'tgan o'yinchilar asosan har o'yinda chiqib asosan 90 minut 90 daqiqa harakat qiladi. Balkim qandaydir bir charchoq alomati bordir. Chunki mana Oybek Bozorovni oling, Akmal Mazgavoyni oling. Sherzod Nasrullayevga, Sherzod Nasrullayev jiddiy jarohatdan keyin chiqdi. Endi balkim hali o'zini optimal formasini hali nima qila olmayaptimi? Topa olmayaptimi? Ну, Norchayev, Husaynni ham oling. Har o'yinda bilmadim, hammadan ko'p yuguratgan hujumchi shu Norchayev bo'lsa kerak O'zbekistonda. Chunki yo foydasi tegyapti, gollar uryapti, muhim gollarni uryapti. Endi bitta shu Husayn Narchayevga nima qilmaslik kerak, chunki boshqa hujumchilarimiz bor, hujumkor ham himoyachilarimiz bor. Mana ko'rdingiz, mana himoyachilar bugun Husniddin Aliqulov gol urdi. Shuning uchun biz bir jamoa va hammamiz g'alaba qozonganda hammamiz nima deydi? Hammaning hissasi qo'shilgan bo'ladi shu g'alabaga. Birinchi taymda ozroq imkoniyatlar bo'ldi. Lekin ikkinchi taymda
Kim mana gol o'tkazgandan keyin 4 maçga o'tib o'yinchi tushirdingiz. Shuni oldinroq tushirib, g'alabani oldinroq mustahkamlab qo'ysa bo'lmasmi? Yo, u 5 ta 3 ta markaziy himoyachi o'ynaganda ham bizda ko'p vaziyatlar golga tortadigan vaziyatda yaratdik. Aytaman, umumli foydalana olmadik-da. Endi oxirda keyin ozgina riskovat qilib, hujumga yana bitta o'yinchini ko'proq tushirib, himoyachani Sherzod Nasrullayevni olib qo'ydik. Chunki biz oldindan bilardik, o'zlaringiz ham guvoh bo'ldingiz-da, bugun Qo'qon jamoasi oldindan ko'proq qarshi hujumlarda tezkor hujumlarda harakat qilardi. Bugun guvoh ham bo'ldingiz-da, bir necha marta darvozabon darvozani boshlab beruvdi. Raqib darvozabon boshlab beruvdi hujumlarni. Shunga biz tayyor edik. Shuning uchun boshidan qaror qildik 3 ta himoyachi bilan o'ynashga. Shukradagi masalan Nasaf hozir xalqaro maydonda O'zbekiston sharni himoya qilayotgan jamoalardan bittasi hisoblanadi. Yagona. Ha, yagona. Xo'p, Qo'qon menimcha hozir o'rta miyona jamoa hisoblanadi. Xo'sh, xalqaro maydonda to'p suradigan, xalqaro tajribaga ega bo'lgan jamoa uchun oxirgi daqiqalargacha durang o'ynab, bitta gol hisobiga, qandaydir oxirida bitta moment bo'lib qolish hisobiga g'alaba qozonish qanday tabiiy emasmi? Yo'q, endi o'zingiz bunday olib qarang, agar biz xalqaro maydonlarda qatnashayotgan bo'lsa, demak biz har o'yinda chiqib hammani yutishimiz endi lozim endi. Raqibam bizga qarshi xalqaro maydonda O'zbekistonning eng yetakchilari maydoniga to'p suradi. Baribir ham siz yana bir narsaga inobatga olinglar. Raqibam bizga qarshi yaxshi tayyorgarlik ko'radi. Ayniqsa Qo'qon jamoasi eslaringizdan chiqmaydi, chiqarmaydi. 7 ta turdan beri yutqizgan yo'q. Durang o'ynab. Durang o'ynab kelyapti. U ham bir narsadan dalolat ko'proq himoyaga e'tibor beradi. Men aytdim-ku, qarshi hujumlarga e'tibor beradi. Shuning uchun Nazvani Yevropa Liga chempionlar o'yinlarini tomosha qilsanglar, pas jamoalar kuchli jamoalarga qarshi qarshiliklar ko'rsatib, daje g'alaba qozongan o'yinlar ham bor. Shuning uchun nima deydi? Har bir o'yin bir-biriga o'xshamaydi. Shuning uchun endi xalqaro o'yinlarda to'g'ri yigitlarimiz chiroyli o'yin namoyish, natijali o'yin namoyish etdi. Keyingi bosqichga chiqdik. Endi chempionatda endi harakat qilamiz. Asta sekinlik bilan medallar sari. Medallar sarimi, chempionlik sarimi? Endi uni oxirda biz har yili chempionlik sari harakat qilamiz. Xudo xolasa shu yil ham albatta harakat qilamiz chempionlik medallar olish. Endi muxlislar o'rganib qo'ygan o'tgan yillar nasab kerak yosh o'yinchilar berib yuborilgan bo'lsa-da natija uchun chiroyli o'yin o'ynadi. Bu yil xuddi natija uchun o'ynaganda e'tiborli futbol o'ynagandek tuyulib, hali chiroyli o'yinlar chiqmaydi. Muxlislar hozir norozi bo'lyaptimikan? Siz nima deb o'ylaysiz? Yo, bugun ham chiroyli o'yin ko'rsatdik. Hujumlar yaratdik. Endi bilmadim muxlislarga yana bizda da qapamasmi sizlar bo'lgan? Yo, muxlislar bizda birinchi nima deydi? Qoyillik qilgan yo'q bugun. Yo, muxlislarga katta rahmat, shuncha bizani quvvatlagani uchun. Endi ular to'g'ri talab qiladi, ko'proq gol urish raqibga, doim g'alaba qozonishdi. Qo'limizdan kelgancha biz harakat qilib, muxlislarni sizlarni nima deydi, xursand qilishga doim harakat qilamiz va albatta planka ko'tarilgan, shu plankani do'stda tushib ketmaydi. Muvaffaqiyat tilaymiz keyingi o'yinlarda. Ya, bo'ldi. Yo'q, beri bugun nasab yirik hisobda g'alaba qozonish mumkin edi. Vaziyatdan to'g'ri foydalangandi. O'sha hujumda o'rniga Husayn Norchayev o'rniga Matiya Lima Krusti ham rotatsiya qilib, ba'zi bir o'yinlar sinab ko'rish mumkin emas. Bugun nimaga tushirildi? Nazarimda yutqizayotgan vaqti endi Vapankga borib tushirdi-da. U agar yutayotgan vaqti balki tushirilmasligi mumkin edi. Nima deylaysiz? U hujumchi tayyor emasmi yoki jismoniy? Husayn Norchayev birinchidan oxirgi o'yinda o'zi asosiy tarkibda o'yinchisi. Bo'p kelyapti va oxirgi o'yinda o'zlaringiz guvohsizlar
ikinci golde urdu. Şimdi gol urgan oyuncunu zahire alıp urniga zahiredeki oyuncunu koyup şimdi bilmedim. Chempionlikni kurash etgan jamoa bitta hujumchi bo'lib qolyapti, ya'ni o'rin bosar bilmadim. Hozir biz uchun har o'yinda maksimal ochko yig'ishimiz kerak. U demak, har o'yinda yutishimiz kerak. Shuning uchun biz risk qilishimiz haqqimiz yo'q. Shuning uchun har o'yinda chiqib optimal kim optimal formada bo'lsa, o'sha o'yinchi chiqib nasos tarkibda harakat qiladi. 2-oktyabrda bu qatta ko'rinadigan bo'ladigan o'yindan nimalar kutyapsiz? Albatta kurashamiz. Albatta kurashamiz, albatta g'alaba uchun Toshkentga boramiz. Va xudo xolasa g'alaba bilan qaytish niyatda biz. Alaqom niyatingiz yo'ldosh bo'lsin. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar.